الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الله تعالى حمد وسنالر پیغمبر علیه السلام گه صلوات و سلام‌لارمز بوسن من بگن شراب رشید تومانمز مدنیت محلسه کیکسه نورانی آتاخانلاره مسجدمز مصطفی مسجدمز بر گروه فعاللاره بلن برگلیکده عظیم سمرقند شهرگه تشریف بیردیک bu birodarlarimiz, aka-ukalarimiz, keksa otaxonlarimiz juda ham mamnun bo'lib turishdi. Ya'niki muborak Ramazon oyi arafasida Samarqand shahriga kelib duoyi xayrlar qilib, shu elimiz, xalqimizning tinchligini so'rab, Allohdan xayrli duolar so'rashlik juda ham go'zal, yaxshi ibodatlardan hisoblanadi. Mana shu muborak Amir Temur bobomizning qadamjolari, ulug' avliyolar, insonlar ziyorat qilish, ularni haqiga Qur'on tilovat qilishlik va mana shu yerlarda duolar qabul bo'ladigan joylarda ziyorat qilib, elimiz, xalqimizning haqiga xayrli duolar qilib turibmiz. Alloh taolo hammalarimizni mana shunday yaxshi ziyorat joylariga, qadam joylariga qadamlarimizni yetkizsin inshaalloh. Xalqimizni tinchligi, osoyishtaligi yo'lida olib borilayotgan, qilinayotgan bu duolarimizni Alloh ijobat aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh azizlarimiz. Mana bugun Jizzax viloyati Sharof Rashid tumani madaniyat mahalla fuqarolar yig'inidan bir guruh faollar va Mustafa jome masjididan namozxonlar bilan birgalikda mahallamizdagi bir tadbirkor Fermer akamizning homiyligi yuzasidan o'sha Qo'qni va Navqiron Samarqand diyoriga ziyoratga keldik. Yaqinlashib kelayotgan ro'za Ramazon oldidan bir Alloh taoloning inoyati bilan shu muborak muqaddas joylarda ota bobolarimiz ruhi aynan yurgan mana shunday go'zal joylarga ziyoratga keldik alloh taoloning inoyati bilan azizlarimiz bu yerlarda mana shu homiyimizga ham kattadan katta rahmat mana shunday narsalar tashkillashtirgan va mana shu kelgan mana shu birodarlarimiz mahallamizni faollari bilan birgalikda mana shu mahallamizga yurtimizga ko'pdan ko'p duolar qilyapmiz inshaalloh mana bugun mana shunday joylarga keldik mana bo'ri amir majmuasiga yaqinlashyapmiz inshaalloh buyuk sarkarda sohibqiron amir temur bobomiz ruh boqlar yotgan joylarga kelyapti inshaalloh bu yerlarga bizda ko'pdan ko'p duolar qilamiz inshaalloh mahallamizga yurtimizga tinchlik uchun alloh taolo ishlarimizga rivoji uchun mana shu kelayotgan ramazon muborak ro'za ramazon oylariga muborak kelayotgan oylari uchun hamisha alloh taolo mana shu ziyoratlarimizni qabul aylasin inshaalloh yurtimiz tinch bo'lsin mahallamiz obod bo'lsin yoshlarimiz o'qimishli bo'lib katta katta yigitlar bo'lishini alloh nasibi ro'za aylasin alloh taolo mana shu qilayotgan ziyoratlarimizni o'z dargohida qabul aylasin allohni nimaiki tilaklarimiz bo'lsa alloh taolo ijobat aylasin hamisha yaxshi kunlarda yurishini alloh taolo nasib ro'za aylasin allohim hamisha mana shunday kelib yuraylik saflarimiz buzilmay mana shu ziyoratlarga aylanib yurishimiz hammamizni nasib ro'za aylasin inshaalloh